Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlarimiz. Bugun juma yawmingiz hammaga muborak bo'lsin. Boshlangan kuningiz hammamiz fayz barakali bo'lsin. Xudo bismillah deb boshlab oldik. Ertalabdan xursandchilik, bizda yomg'ir yog'di. Hozir Gulistonda yomg'ir yog'sa ham biz tinmay ish qilyapmiz. Bu tarafda Damas, Cobalt, Gentra, Trek 2, Cobalt, yana Cobalt ish oldiga yangi salon pachka mashinalar kelyapti. Damas mashinamizga uchta lentalarni 65 talik. Cobalt mashinamiz bu tarafda, Gentra juda juda propan biz kelaverasizlar. Sizlarni Ozodbek bo'ldi, har qanday turli metan, propan qo'yib beramiz. Aloqa chiqaverasizlar. Kelishtirib, sifatli qilib, original zapchastlardan qo'yib beramiz. Mana klientlarimiz ko'ryapsizlar. Ancha gavjum. Bizni yordam ishxonamiz yo'l nari bo'yida. Обед dan keyin bo'lsa ham ishimiz avjida. Cobalt, Onix, Gentra, yana Cobalt, yana Cobalt, Damas, bitta metan qo'yilyapti. Yana bitta Gentra, mana bitta Cobalt yangi масло metan qo'yib kompyuter qilib beryapmiz. Бюджетный variantda qilib beryapmiz. Bizda shunaqa variantlar ham bor. Бюджетный variantda qilib, установка qilib, garantiyalarini chiroyli qilib beryapmiz. Mana kompyuterimizni olib keldik. Kompyuter ishlari, programma ishlarini ham qilib beramiz. Xudo xohlasa, mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu Damasga esa uchta 30 talik, uchta lentalar bilan 65 talik аккуратно qilib, xudo xohlasa qo'yib beramiz. Kelaverasizlar, sizlar bilan Ulug'bek. Kamdan kam tarim bo'lyapti. Har qanday turli metan va propan kelishtirib, chiroyli qilib, sifatli qilib beramiz. Bizni yangi joyimiz shu Yevropa gazda joylashgan. Assalomu alaykum, qadrdon qadrdonlarimiz. Ertalabdan mana ko'rishingiz mumkin, ishimiz avjida. Bugun Yevropa gazda ish avjida. Ko'rishingiz mumkin, ertalabdan mana ko'rishingiz mumkin. Cobalt, Cobalt, Gentra, Damas, Lacetti, Matiz, yana Cobalt. Ichkarida ish avjida. Do'stlar, xudo xohlasa, kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqishingiz mumkin Yevropaga. Yani biz yangi joyimiz aytdik, birinchidan o'tganmiz deb. Bemalol bizga aloqaga chiqib qo'yinglar. Sizlarni Ulug'bek har qanday turdagi mashinaga metan va propan qo'yib beramiz. Bu Matiz mashinamizga propan qo'yilyapti. Navoiyda shahardan kelgan kishilar. Bu yerda Gentra mashinamiz Andijondagi yana metanni ichib propan qo'yilyapti, to'rtinchi поколение metan gaz ballonni ichib. Bu tarafda Colt mashinamiz propan qo'yilyapti. Original zapchastlar bilan 47 talik orqasiga aytyapti. Cobalt mashinamiz o'zimiz Gulistondan. Damas, Cobalt ish avjida. Xudo xohlasa, bugun ish avjida, tinmay yondiryapti. Ulug'bek Metaservisga kelaverasizlar, sifatli qilib, kelishtirib, chiroyli original zapchastlar bilan qo'yib beramiz. Bizda har doim sifat birinchi o'rinda. Ko'rishingiz mumkin. Sifatli metan установка ni o'zi klientlari ko'p bo'ladi. Mana sizlarga реальный haqiqat ko'rsatyapman. Aloqa chuqurlar. Siz bilan Ulug'bek bo'ldi. Metan va propan qo'ymoqchi bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqishingiz mumkin. Har qanday turdagi mashinalarga Yevropa gaz номер 1. Salomat bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar. Bu videoni metan va propan qo'ymoqchi bo'lgan akalarga tirs tirs jo'natib qo'yinglar. Bizni yangi joyimiz, kelaverishingizda ana shu yerga o'tasiz, o'ng tarafda. Undan keyin bo'lsa ham ishimiz avjida Yevropa gazda. Gazel mashinamiz Labo 65 talik qo'yamiz, ko'z teshmasdan. Gazel, Cobalt ish avjida. Spark mashinamiz, kelaverasizlar Yevropa gaz yangi joyimizga. Sizlar bilan Ulug'bek har doimdek. Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlarimiz. Xudo xohlasa, ishni boshlab olganmiz. Gentra mashinamiz, Spark mashinamiz, birli motor metan qo'yilyapti, to'rtinchi поколение. Bu tarafda o'zimiz Gulistondan, Sirdaryo viloyatidan metan qo'yyapti, to'rtinchi поколение. Basika 24 ga 4, Yevropa gazdan ishlab chiqargan original Adax reduktor. Originali bu ham eng ishonechlisi originali. O'zi maxsus to'rtinchi поколение datchiklari. Форсунка miz Royal firmaniki, ikki o'mlisi ham to'rtinchi поколение original запчасть lar bilan qo'yilyapti. Bu tarafda Gentra reduktor almashtiryapti. Bu tarafda Cobalt to'rtinchi поколение Navoiy shahridan kelgan. Kompyuter ishlari, ya'ni yana gaz qo'yilgan propandan keyin kompyuter ishlari qo'yilgan to'rtinchi поколение запчасть lar bilan. Royal форсунка ikki o'mlisi italyaniki, original xomutlar ko'rishingiz mumkin. Hech qanday maxsus прогин шланг ham originali. Miyamiz Vaski 24 ga 4 to'g'ri ishlab chiqargan, ham original запчасть larni qo'yib beryapmiz. Reduktorimiz esa турецкий original hech qanday maxsus va bir marta ishlatilgan filtrlarimiz bilan аккуратно qilib beryapmiz. Hozir esa kompyuter ishlari qilib beryapmiz. Yangi Cobalt salafanlar pachka ochilgan, ko'rishingiz mumkin. Yangi Cobaltga metan qo'ysak bo'ladimi, propan qo'ysak bo'ladimi? Albatta, bemalol bo'ladi. Faqat original запчасть qo'ysangiz, moshina, xudo xohlasa, четко beradi. Suv joylari, miyalarda farq bor bir ikkita joylarda, qolgani bir xil. Motori yangi salafan pachka kompyuter ishlari, programma ishlari olib borilyapti. Bu yerda esa Gazel mashinamizni ikkita yoniga ustidagi balonlarni qo'yib beryapti. Nexus 3 mashinamizga propan запаска ni ichiga 47talik аккуратный термотрубка lar bilan qo'yib beryapti. To'rtinchi поколение bu Damas mashinamizga metan qo'yilyapti. Bu ham uch marta metan qo'yilyapti, xudo xohlasa. Labo mashinamiz keldi, Dilshod aka. Labo, mana endi Labo mashinamiz kelyapti. Ishimiz avjida. Mana bizni yangi joyimiz, yana bir eslatib o'taman. Toshkent shahridan kelganingiz, bu tarafda развод qilganingizda o'ng tarafda shuni bu yoqqa tushasizlar. Jizzax, Sirdaryo, Jizzaxdan Qoraqalpoq, Jizzax, Qashqadaryo, Surxondaryo, hammasi Navoiy shunday kelganda kanal bo'yida o'ng tarafda. Shu e'tibor bersangiz, Yevropa gaz deb yozib qo'ygan. Bitta здание, o'sha Yevropa gaz bitta bor o'sha yerda o'ng tarafda. Kelaverasizlar. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. Har qanday turdan metan bo'lgan propanni kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Ishimiz avjida, ko'rib turibsiz, sifatli metan установка ni klientlari ko'p bo'ladi mana. Uchun обязательно bitta-bitta mashina videoga olib ko'rsatyapman, ishonchli bo'lish uchun. Qanaqa, qayerdan kelgani mana: Samarqand, Toshkent viloyati, Guliston shahri, Navoiy, mana narada 75 Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax. Xullas, hamma viloyatlardan bor bizda. Kelaverasizlar yangi joyimizga. Behijob Ulug'bek deb kelaverasizlar, ya'ni kamina kamtara sizlar bilan Ulug'bek bo'ladi. Aloqa chiqaringlar, har qanday turib metan va propan qo'yib beramiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Sirdaryo viloyati, Guliston shahrida. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoni metan va propan qo'ymoqchi bo'lgan akalarga tirsiz jo'natib qo'yasizlar. Sifatli qilib, kelishtirib, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Yangi joyimiz Yevropa gaz. Kech bo'ldi, xudo xohlasa, mana ishlarimiz ham tugadi Yevropa gazda. Bugun ish avjida. Shu yerda munisi qo'yapmiz. Xizmat bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. Sizlarni har doimdek Ulug'bek. Kamdan kam ta'lim.